bazı joylarımı yatırsa. Mana mana reaktor ikkovi yo'q edi. Keyin mana ular bor edi mana. Keyin mana u qo'shilibdi ikkovi. Ikkovi qo'shilgan. Uchovi. Bular batta ham chuvalchay bo'lmasam yo'q deydi, batta suv quyib, go'nd yuvyapmiz deydi. Yuvib turib, keyin mana manular nima deydi, fontanchalar qilishibdi. Kimga kerak? Sizlar ham dedim, yashiqni qo'yib sotyapsizlarmi go'ndni desam, yo'q dedi. Biz yashiqni qo'yib sotmaymiz. Biz mana klient kelsa, klient mana shu yerda shunday 1 kvadrat, shuni ko'ylab olib beramiz, o'shini sotib oladi. Ya'ni ko'pchilik gumni sotib olayotgan paytda ichida chuvalchangni o'zini sotishyapti. Bular chuvalchangni plus chuvalchangni ham sotyapti. Chuvalchangga qo'shtirib turib, ichida urug'larini ham beryapti, to'g'risi. O'shuncha muammo bitta narsa, siz sotib olayotgan paytda chuvalchangni o'zini sotib olyapsizmi? Yoki chuvalchangni iloji bo'lsa urug'i bilan birga qo'shtirib sotib oling. Buni Baxtiyor ekan o'zi mashina deydi. Oni tush kelishdi. Mana mana shu chuvalchang videosini qitirib turib, Baxtiyorga mashinasi almashtirib oldi. Oldi Epic edi. Oy, Epic, oy, turib ko'rasizlar Epic. Epicni endi akamga berib yubordim dedilar. Shunchaki akamga berib yubordim. Mana Mercedes-da o'zlari turibdilar. Bu Mahmudjon yondilar. Baxtiyor aka bitta gaplashish kerak edi. Shu mashinaga o'tirsak bo'ladimi? Baxtiyor aka, sizda ham gumusni oladigan bo'lib qolsa, chuvalchang oladigan bo'lib qolsa, siz yashik qilib berasizmi yoki nima hali nima deydi, yerdan ko'ylab olib berasizmi? Men urug'lari bilan shu ser qanoq yig'ilgan joylaridan yerdan olib beraman. Yerdan olib, ya'ni urug'i bilan qo'shib beraman. Urug'i bilan qo'shib beraman. Urug'i bilan qo'shib berasiz. Endi qanday uslublarga sizga pul? Plastik, plastik, pul o'tkazish degan narsalar. Pul o'tkazib berish ham, plastik ham, keyin kredit ham bizga ma'qul. Ya'ni no, biz kredit ko'proq tavsiya qilmaymiz. To'g'ri, endi kredit deganda qanaqa? Bankdan olishyapti hozir. Bankdan 30 million olib, 10 kvadrat olib, keyin bankga 42 million mi, 47 million mi qilib berilayotgan ekan. Oymoy. Bizda unaqa emas. Bizda 5% ko'pchilik kreditga olibchi zararda qolib ketyapti, to'g'ri tushuning. Men hali tanimayman, bu hayotda men ko'p yaqinlarim bor. To'yxonalarni kreditga qo'yib, hozir to'yxonalarni sotishayotganlar qancha? Borini yo'q qilganlar qancha? O'shanga men 5% telefon qilsa, yarim yolchisini berishsin, qolganini oymoy berib olasiz. Ha, bunaqa ham kelishsiz bo'ladi. Bunaqa ham kelishsiz bo'ladi. Demakki, maqsadim yordam qilish. Maqsad yordam qilish. Ularni qarziga botirtirish emas. Bu 4 oy 5 oyda tayyor bo'lsa, paka savdoga chiqquncha men o'zim 6 oy vaqtim ketdi. Qancha bilimim bo'lib turib, qancha tanish bilishim bo'lib turib, ustozlar va siz shogirdingiz bilan Umidjon qancha o'rgatganini o'zida 6 oy 7 oy deganda savdoga chiqdim. Tasavvur qiling, bilimi yo'q. Bankdan olgan odam u har oy uji to'lash kerak. Qattan to'laydi u narsa. 5 oy 6 oy ichida qancha qarz bo'lib ketadi bank? Endi biz iloji boricha tavsiya qilmaymiz. Misol uchun siz bilan kelishgandan ko'ra siz bilan olgandan yaxshiroq deb o'ylaymiz. Bu yerda sabab endi buni aytish ham mumkin emas, o'zlaring tushunasizlar. İşte mumkin emas deyishdi, mumkin emas. Bor nima uchunligini tushuntirish shart emas buni. O'z bilib olish bo'lsa odam. Maqsadimiz yordam qilish, haqqoniy. Shu maqsad yordam qilish. Xo'p, kelgan odam xohlasa o'zi ko'yla olsa ham bo'laveradimi? Bo'ladi. Xohlasa o'zi kelib, xohlagan joyidan o'zi terib olsa ham bo'ladi. O'zi terib olsa ham bo'ladi. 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 O'zi terib olsa ham, xohlasangiz o'zingiz kelib terib oling. Soling, hali ko'yingiz bo'lmayotgan bo'lsa, xohlasangiz video qilib sizga ko'rsatib berishadi, terayotgan sizga syomka jarayoni qilib berishadi. I plus eng qizig'i bor, buni qanday qilib keyinchalik ko'paytirishni ham o'rgatib tushuntirib beradi. Ko'paytirib, savdoga chiqishni ham
Yetelab yuramiz. To'g'ri chin. Ko'pchilik norozi bo'ladi. Kuniga nechta odamlar telefon qilib, menga voydor sota olmayapman, natijaga erisha olmayapman deydi. Ustozingizchi o'rgatmayaptimi desam, yo'q, ustozim pul qilish bilan ovora deyapti. Faqat sotish bilan ovora, 1 kvadratimni ham sotib bermayapti deydi. O'shalarga maslahatim, ustozni birinchi haqqoniyisini topinglar. Faqat pul, pul deb yurganga emas bu. Xalqqa yordam qilaman, haqqoniy natijalarga erishishga yordam qilaman degan odamni topib, ustoz qilishsin. Bu degan mani qilishsin demayapman. Shunaqa natijalarga erishgan ustozlar bor, haqqoniy birikta shogirdlari natijalarga erishayotganlar bor, o'rganib shunaqalardan topishsin. Bo'lmasa ko'pchilik hozir maqsad nima deb bo'lsa ham, quloqqa yoqadigan gaplarni gapirib, o'tkazib yuborish bo'ladi. Mana kecha ham menga telefon qilishdi. 2,5 millionni aksiya qildi. 2,5 million so'mdan olib nima bo'ldi keyin? 2,5 milliondan sotib olgan. Mana oradan 5 oy, 6 oy o'tdi. Hozir ko'payibdi. O'sha paytlar va'da bergan ekan, xudo xolisa. Ertaga ko'payib qolsa, sotishni beraman, yordam beraman degan aloqaga chiqqan ekan. Ya uzr debdi, hozir o'zimizda chuvalchin ko'p. O'zimiz davlat, ana bank orqali kreditga beryapmiz odamlarga. Bank pulimizni bermayapti, o'shanga sanikini sotib bera olmayman, uzr, o'zing ammallagin deyoribdi. Mana shunaqa gaplar. Unaqa ustozlar rasa ko'p. Men hali bittasini eshitganim yo'q, to'g'ri tushuninglar, shu shogirdiga yordam berib, yo'l yurug'i o'rgatib, sotib berganini men hali eshitganim yo'q, to'g'ri tushuninglar. Hammasi maqsad yukini sotish. U deb, bu deb, eksportga chiqamiz deydimi, chekkaga olib boramiz deydimi, bir narsalar deb yo'lini qo'yadi. Man to'g'risini aytsam, ko'pchilikka ishonmayman, lekin bizani ustoz haqiqatda, mana Umidjon Termiziy, kreditlar olib, o'zini bo'ynini kundaga qo'yib, eksportga chiqaman deb rostakam harakat qilyapti. Qolganlar bilan tanimayman ham, bilmayman ham, to'g'ri tushuninglar. Kim nima qilyapti o'ziga, omadini bersin. Balki mana pinxona harakat qilishayotgandir endi ana YouTube'larga chiqazmasdan, kanallarga qo'ymasdan. Lekin bizani ustoz, xudoga shukr, o'sha harakatda mana iyulda kredit chiqadi. Ko'p joylarni gaplashib qo'ygan, borib, oborib yukka abrazestani ko'rsatib kelamiz deb. Xudo xolasa ustozni yaxshini ushlab olinglar, tortar ekan. Xudo etagini ushlab olsanglar tortar ekan. O hamma yammas ekan. Shuni qarab, bilib-bilib ishlar qo'yinglar. Hamma aqlli. Aqllilar hammalar o'zingizga yetarli. Faqat analiz ham qilinglar, to'g'ri tushuninglar. Kimdir yomonda qilib tortaman deydi, kimdir ammalab o'zim yukimni sotaman deydi. Ayrilganni bo'ri yedi deydi. O'shanga bir chiroyli yaxshi komandaga qo'shilib olsanglar, kam bo'lmaysizlar. Men shaxsan o'zim Mashinjon Termiziyning komandasiga qo'shilib olganman. Oybek ustozimizning komandalariga qo'shilib olganman, Xudoga shukr. Hozir 100 talik komanda qilamiz deyapsiz, o'sha haqida endi gapirib bering. Hozir 100 talik shunday komanda qilmoqchiman, jamoa bo'lib ishlash. Butun respublika bo'yicha bo'lib ishlash. Misol uchun, men Toshkentda turibman, meni komandamda respublika bo'yicha bor, telefon qilishadi Baxtiyor aka, menga chuvalchin kerak, men ham sizga o'xshab qilmoqchiman desa, joyingiz qayerda deyman. Mani joyim Andijonda dedim. Bo'ldi. Andijonda bo'lsangiz, mani zo'r shogirdim bor Andijonda, buloq boshida turadigan Izzatullo degan, o'shanga hozir aloqaga chiqaman, u sizga aloqaga chiqadi, borib joylaringizni tayyorlashib, sizga ustozlik qilishib yukka ham yetkazib beramiz deymiz. Bu degani, men Toshkentda turib, Andijonlik telefon qilyapman, Andijonning shogirdim yetaman, o'tkazib yuboriladi. Mabodo Qashqadaryodagi shogirdim, mana Qashqadaryodan mijoz telefon qilsa, men Qashqadaryodagi mijozimizga yetamiz, shogirdimizga. Bo'ldi, ular tayyorlab borib, ustozlik ham qilishadi. Bu degani nima degani? Men Toshkentda turib Qo'qonga, Farg'onaga yoki Voqaga, Surxondaryoga qatnab yurmayman. Tayyor ushatdi komandamiz odamlari bo'ladi. O'shalar mahsulotlarini kelishilgan holda o'tkazib berib turamiz bir-birimizga. Bu degani bitta odam yukini 99 ta odam sotishga yordam beradi. O'richinglar. Samarqandlikka telefon qilsa Qo'qonda desa, Qo'qonga berib yuboradi. Qo'qonlikka telefon qilib Samarqandda joyim desa Samarqandga berib yuboradi. Mana
mesela iyi otte gelişilgen kaldı. Şu bir varışam uzdan uzamaz. Misal için onu açığı niye tamam. İkide oturmayayım. Ben yükümüzü 1 kvadrat metre 3 milyon son turadı. Misal için ben 5 kvadrat ki mücavuz versem, 5 kvadrat abarı verse, şu 3 milyondan kançadır miktarını şu bergen adamı otkızı var adı. Ertege misal için sizem onge kilin verseniz, uyam sizge plastik izge pul otkızı beredi. Onu telefon kısıyla yetemem kançasını. Gelişledi. Gelişledi onu arsa, stabilini. Demek ki barış izem şart bu mi kaladı. Alo, ben bunca yük otkızı var indiysiz, otkızı varladı siz. Yakşı yine daromat verildi. Şu, iyi, hem onge hem buladı, hem sizge hem buladı. Uyam kızıkladı şu arsaya. Darvazan açı olayım mı? Zor ha Mers. Gidiyor ki. Mers'e gidiyor. Yaman port ya. Halikini bırak yerden. Fizici ben var. Mers bari Mers.